Ozishingiz evaziga yangi avtomobil, yangi yilni yangi qomat bilan qabul qilish va yangi avtomobilni yutib olish vaqti keldi. Man Dietok Dila Sidemna, O'zbekistonda ilk eng katta sovg'ali marafonlar tashkilotchisiman va hozirgi paytgacha 180 mingdan ortiq ayollar man bilan birgalikda 3 kilodan 86 kilogacha vazn tashlashdi. 3 mingga yaqin ayol qizlar esa turli xil mukofotlarni yutib olishdi va man yangi yil oldi O'zbekistondagi katta ozish marafonimni yakunlamoqchiman. Ya'ni 30 noyabrdan boshlanadigan 2 oylik ozish marafonimizga eng ko'p vazn tashlagan ayolimizga Nexia 3 avtomobilini sovg'a qilaman. Undan tashqari ikkinchi o'ringa 5 million so'm, uchinchi o'ringa 3 million so'm va yana qolgan 6 ta ayol qizga 1 million so'mdan pul mukofotini aynan shu marafonda taqdim etaman. Ya'ni siz nafaqat Nexia 3 ni, balkim pul mukofotini yutib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Agar siz ham 30 noyabrdan boshlanadigan ushbu mega marafonda qatnashmoqchi bo'lsangiz, hoziroq videoga layk bosib, kommentariyada 30 raqamini qoldiring. Sizga to'liq ma'lumotni o'zim yuborib qo'yaman. Unutmang, bu imkoniyat har yil ham bo'lmaydi. Bu 2025-yildagi oxirgi shou.